Aka ukalar piqchimi tomosha qil, maza qilinglar aka ukalar. Dekabrda chiqqan. Mana jo'ja aka ukalar, dekabrskiy aka ukalar. Xudo xolasa uni dekabrda yoshiga to'ladi, красавчик. Ay joning sog' bo'lsin. 23 dekabrda chiqqan jonivor. Tomosha qilinglar. Haqiqiy piqchida, o'ta piqchi narsa. Mana jo'ja. Mana aka ukalar o'sha samuray. Mana piqchalari, aka ukalar. Voy joningizdan, korolda bu korol. Yuruvdi ham qaranglar. Aka ukalar hozirgina hamtanasi. Mana bu ikkinchisi tomosha qilinglar. Formalarini ham aka ukalar. O'ta tez cho'jalar bular aka ukalar. Xudo xolasa bir bekor chiqarib beraman. Tomosha qilasizlar bu bola cho'jalarni. Voy joningizdan, красавчик. Tomosha qilib va maza qilinglar aka ukalar. Ikkinchisi. Mana jo'jani haqiqiy jo'jani naqshida bu. Aka ukalar, bular aprel bola cho'jalari, tomosha qilib ham maza qilaman. Pixta o'rni ham yo'q aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin tozalaridan. Bulardan ikkita Hasan Husonlar. Mana bu birinchisi aka ukalar. Mana endi xo'roz bo'lyapti bular. Voy joningdan, красавчик. Tomosha qilib ham maza qilib cho'ja. Xudo xolasa 4 kilo 600, 4 kilo 700 bo'lib o'ynaydi bu jonivorlar. Ana jonivorlar, mana jo'ja. Aka ukalar hozirgina hamtanasi. Bular shu malla badanchilardan bu qaranglar, bular hammasini oyog'i yig'ishtirib olishini. Bu cho'jalar qaranglar, kallalar. Bu formasini ham tomosha qilinglar, hammasi bir xilda bular. Shaxmatdagi ot. Voy joningiz sog' bo'lsin. Mana aka ukalar, mana jo'ja bo'ladi mana shular aka ukalar. Tomosha qilib ham maza qilib. Aka ukalar kayf tushib olinglar cho'jalar tomosha qilib. Voy joningdan. Ana jo'jalar. Aka ukalar bu badanchi mallalarimdan. Bulardan ikkita Hasan Husan. Mana aka ukalar. Bu ham bola cho'cha. Mana yugurasi, voy joningdan. Shaxmatdagi ot bo'lib ketadi. Qaranglar aka ukalar cho'jalarni. Voy joning sog' bo'lsin, красавчик. Мужик san, мужик san, ha cho'chag'ingdan. Aka ukalar, jo'jani bitta tomosha qilib qo'yinglar aka ukalar. Martda 20-sida chiqqan bola jo'ja. Haqiqiy shu badanchilardan. Mana toychoq. Tomosha qilinglar bo'yinlarni ham polvonligini. Mana tanasi aka ukalar. 5 kilo bo'lib o'ynaydi bu. Mana o'sha qizil panlardan. Mana xo'roz aka ukalar. Yelkasini yuradi. Mana bola jo'ja aka ukalar. Aka ukalar hozirgina sherigi aka ukalar bu ikkinchisi. Hali bola jo'jada bular aka ukalar pixta ham o'rni ham yo'q aka ukalar. Yopishib ham olgan yo'q xo'rozga aka ukalar. Voy joningdan. Mana jo'ja aka ukalar. Bu ham shunaqa 5,5 5 kilo 700 bo'ladi. Aka ukalar tomosha qilib ham maza qilinglar jo'jani. Voy joning sog' bo'lsin. O'ta polvonlar aka ukalar. Voy Mana jo'jalar aka ukalar. Aka ukalar ikki yonda o'r edi bular aka ukalar. Bulardan ikkita Hasan Husonlar. Mana bu birinchisi tomosha qilinglar aka ukalar jo'jani. Voy joning sog' bo'lsin. Mana jo'ja aka ukalar. Xudo xolasa 5,5 kiloda bo'ladi bu toychoq. Voy joningdan. To'nini ham tomosha qilinglar aka ukalar. Aka ukalar, mana bu to'rtinchisi aka ukalar oqdum. Mana jonivor. O'ta piqchi, tanachi, badan jo'jalarda bular aka ukalar. Tomosha qilib ham maza qilinglar bularni. Hammasi raketada jonivorlar. Ana jo'ja bo'ladi mana shular aka ukalar. Voy joning sog'. Bularni ikkita hamtana makonni ham olib kelganman aka ukalar. Buni просто tomosha qildirib qo'yaman. U bolaga olib keldi aka ukalar, badanchiga qo'shgani. Mana jo'ja. Haqiqiy gardanchi jo'jalarda bular aka ukalar. Aka ukalar mana bu uchinchisi tomosha qilinglar badanchilarda, qorabayirlarda. Voy joningdan красавчик. Mana jo'jalar aka ukalar. Voy jonivor. Bulardan to'rtta, mana uchinchisi. Tomosha qilib ham maza qilib olinglar aka ukalar. Voy jonivor. Voy красавчик. Aka ukalar mana bu ikkinchisi bo'ladi jonivor. Tomosha qilib ham maza qilinglar jo'jalarni. Bulardan to'rtta aka ukalar. Mana bu ikkinchisi. Voy joning sog' bo'lsin. Красавчик. Jo'jani qaranglar aka ukalar. Voy jonivor. Mana jo'jalar aka ukalar, qorabayirlar, tanachi qorabayirlar bular. Voy jonivor. Aka ukalar mana shu cho'jani erkaklari bo'ladi-da bular aka ukalar. Parlarini ham qaranglar. Bulardan to'rtta aka ukalar. Voy joningdan, красавчик. Mana jo'jalar aka ukalar. Haqiqiy jo'jani qirollari Shular bo'ladi aka ukalar. Bu badanchilardan to'rtta aka ukalar, mana uchinchisini ham tomosha qilib qo'yinglarchi aka ukalar. Nima deyapti bu cho'jalar, qora bayillar, o'sha qora badanchilardan bular. Mana jo'jalar, kallalar. Aka ukalar tomosha qilib ham maza qilinglar aka ukalar. O'sha badanchilarni ham tana makoni bo'ladi aka ukalar. Fevralda bola cho'ja makonlari, fevralda oxiri mart. Ikkovi ham tug'yapti, tayyor tuxumda. Mana makonlar. Tomosha qilib ham maza qilinglar. Haqiqiy yuztalik badanchi makonlar aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Mana makonlar. O'ta polvon yirik makonlar aka ukalar, jo'ja makonlar. Aka ukalar pilotga. Tomosha qilinglar, 4 kilo 300 jonivor. O'ta tez cho'ja aka ukalar, ikki yonni uradi, bosib arqa miyadan o'ta pixlab uradi aka ukalar. Rosa ham pixchi narsa. Kechagina aka ukalar hamtanasi kecha Samarqandga berdim-ku bittasini aka ukalar. Mana shuni sherigi bo'ladi. Voy joning sog' bo'lsin. Haqiqiy nokautga uradi bu. Nokaut qilishga uradi. Mana jo'ja. Mart cho'jasi bola aka ukalar 4 kilo 300 tarozida hozirgi holati. Xudo xohlasa aka ukalar 4 kilo 700, 4 kilo 800 bo'lib o'ynaydi. Bo'yi 5 kilo oliydi. Mana aka ukalar jo'ja. Mana jo'ja aka ukalar. Voy joningdan, красавчик. Ammo pullari qimmat bu cho'jalarda aka ukalar. Voy joning. Voy joningdan. Красавчик, красавчик. Mana jo'ja aka ukalar. Alaykum aka ukalar, parvozda cho'jani ko'rib ham tomosha qilinglar. Haqiqiy o'ta pixcha aka ukalar, o'ta yuruvdor, bitta pastga yurmaydi. Martda chiqqan bola cho'ja. 17-martda chiqqan aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Xudo xolasa 4 kilo 600, 4 kilo 700 bo'lib o'ynaydi aka ukalar. Lekin 5 kilo bo'lmasa ham 5 kiloliklar ta'zirini beradigan cho'ja aka ukalar. Haqiqiy o'ta zahar. Voy joning sog' bo'lsin. O'zimni любимчигim. Ay jonivor. Cho'jani ham tomosha qilinglar aka ukalar. Pari, to'ni, qovoqlari ham rosa urushqoq jonivordi. Mana cho'ja aka ukalar. Yaxshi pul bo'lsa beraman aka ukalar. Pulini qizig'i yo'q, zo'r kerak desa, aka ukalar mana ishqiboz chiqaverasizlar. Hozir ham baravarini yomon qilib yuboradi aka ukalar bu cho'ja. Voy joningdan. Mana jo'ja. Tomosha qilib ham maza qilinglar. Voy joningiz sog' bo'lsin. Voy красавчик. Voy jonivor. Voy красавчик. Mana jo'ja aka ukalar. Jo'jani haqiqiy chempionini so'ragan ishqiboz chiqaverasizlar aloqaga. O'ta yomon, o'ta zahar cho'ja aka ukalar. Yomon pixchi. Voy joningiz. 17-mart aka ukalar. Voy joningdan. Qovoqlarini ham qaranglar aka ukalar. Haqiqiy urushqoqligi shunday bilinib turibdi aka ukalar nimaligi. Красавчик.